Say it so, Alhamdulillah. Say it so. Урматтуу достор, Эл магазин атынан 100 та каракелерибизге кийим кечек, эртең айыттын урматына кийим кечек таратып атабыз. It's okay, Ya Allah. It's okay, Ya Allah. This delay ain't punishment. This delay is mercy. It's okay, Ya Rahman, it's okay. Ya Rahim. What's written won't. Бүгүнкү сарпайыңар куттуу болсун, а. Сүйүнүп, мына ушу Эл магазинди уюштурган Руслан мырзага жана Мухаммадка, жалпы Абдурашид. Жамаатына, Абдурашидке ыраазылык айтасыңар. Эмне деген каракелерди сүйүнтүп, Рамазанда 30 пара Куран окушту деп ушуларды сүйүнтүп атасыздар. Аллахым ишиңиздерге ийгилик берсин, соода сатыңыздарга береке берсин. Кудай Таалам өзү колдосун, Кудай Таалам өзү коргосун. Кандай тилек болсо, Аллахым жеткирсин. Эми баарыбыз чын ыхластан жигиттерибизге бир дуа кылайлык, ушул дүкөндөргө бир дуа кылайлык, а. Амин. Мансур ака. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. Аллахым, мына ушул Ош шаарында Куран жаттаган биздин медреселердин балдарын, карыларды 30 пара Куранга катым өтүштү деп, мына ушу Эл магазинди уюштурган, анын башында турган Руслан мырза жана жалпы коллективиңиз, Аллах Таалам иштериңиздерге ийгилик берсин. Кудай Таалам өзү колдосун, Кудай Таалам өзү коргосун, туура жолго өзү жолдосун. Кайда жүрсөңүздөр, ачык жол болсун, ишиңиздер дайым оң болсун, берекеңиздер мол болсун. Каракелерди сүйүнсөңүздөр, чөнтөгүңүздөр толо сом болсун. Кандай тилегиңиздер болсо, Кудай Таалам жеткирип, өзү Кудайым өзү колдосун. Мына ушу каракелерибиздин дагы илимин сыйлап, сиздер ушинтип сүйүнтүп аткан болсоңуздар, Аллах Таалам сиздерди сүйүнсүн, эки дүйнө иншалла жүзүңүздөрдү жарык кылсын. Ушул Эл But when it comes from Allah. Иншалла. Рахмат. Мансур ака, сизге Куранды рахмат. Кайталай бергиле, жаттай бергиле. Көрдүңөрбү, Куран жаттаса, ушундай урмат сый боло берет экен. Ооба, кийинки жылкыга да ниет кылып коелу, кийинки жылда беребиз, иншалла. Ооба, кийинки жылы дагы берет. Кийинки жылда беребиз. Иншалла. Карлабыз, машалла, эмне деген Кудайдын бергени, иншалла. Мансур аке, бирдеке деп коеюн эми, аке. Эмне дейсиз, аке, ошол каракелер жөнүндө? Кичине эки ооз айтып бериң сиз дагы. Сизге дагы дуа кылды, полностью коллектив, Эл магазин коллективине дуа кылынды азыр. Omin, inshaalloh duolari qabul bo'lsin. Biz hozir endi bu narsa bilan bemalol challenge tashlasak bo'laveradida boshqa magazinlarga. Hozir qarang, 100 tadan ortiq qori bolalar kiyinib ketishdi El magazinni. Biz buni ko'rib xursand bo'lib, xizmatdaligimiz uchun Alloh taolodan biz o'zimizga ham ajr so'rab turibmiz. Xudo xohlasa, Inshaalloh, aka. Bizni qatorimizga kirishni havas qilganlar, Xudo xohlasa, yana yilga qani ko'ramiz, challenge qilishib, qani nechta qora akalarni chaqirisha oladi ekan. Inshaalloh, aka. Bunga qarab, Xudo xohlasa, chiroyli bo'ladi hammasi.